16-asrda yashagan Masud Kuxistoniyning fors tilida yozilgan Tarixi Abulxayrxon, Abulxayrxon tarixi 15-16-asrlardagi O'rta Osiyo tarixiga oid nodir asari Sharqiy va Markaziy Osiyoning, ayniqsa koinot yaratilishidan to 16-asrgacha bo'lgan pragmatik tarixni aks ettiradi. Asar shuningdek ko'chmanchi o'zbeklarning boshlig'i, yetakchisi va Shayboniylar sulolasi asoschisi Abulxayrxonning tarixiga bag'ishlangan. Qo'lyozma rasmlarga boy, 1455-1537 yillarda yashagan O'rta Osiyo maktabining mohir ustasi Kamoliddin Behzodning 34 ta miniatyurasi matnni bezatadi. Qo'lyozma Hirotiy dastxatiga yaqin bo'lgan nastaliq dastxatda 16-asrda Samarqand qog'ozida qayta yozilgan.